O'zini ichi yonadigan bo'ldi-da. Ajab qildim. Xo'jayinim kelmasdan turib olgan tovarlarimni bekitib qo'yay. Bir kechqurun xo'jayinimni xursand qilay. Buni birinchi ovsinga aytish kerak. Undan bir suyunchi olaychi, qani. Allo. Ha, ovsinjon, qalaysiz, tuzukmisiz? Bormisiz? Bolalar yaxshimi? Oyijon, adajonlar yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Ha. Ha, rahmat, Xudoga shukur, biz ham yaxshimiz. Ovsinjon, keling bir aylanib, shunaqangi zo'r narsalar oldim o'zimga. Va anu Hadijam shopping bor-ku. Shunaqa zo'r скидка lar qilyapti, zo'r tovarlar olib oldim. Ha. Anu bodilardan oldim. Bugun bir mullakingizni xursand qilib qo'yay. Anu bodilar qurib ketgurda 50 ming ekan. Bilmayman, qatnov oladi, bu foyda qiladimi o'zi yo'qmi? Ha, 50 ming oldim bodilarni. Anu pinovarlari bor ekan har xil. Har xil pinovarlarni 55 mingdan berdi. Anu mastonni qo'yadiganchi? Ha, o'shandan ham oldim. Ha. Keyin mullakingiz oldida shirin bo'lib yuraydi. Ovqat hidida yuravermang, ovsin siz ham. Скидка ga qo'yibdi. Chiroyli набор 160 ming, o'shani olib oling. Ha. Набор ichida to'rtta narsasi bo'ladi. Losyon, sprey, скраб, anaqa гель для душ. Voy, гель для душ larni. Voy. Гель для душ larni qizilini aytmaysizmi? Voy, shunaqangi zo'r. Ha, Bob deb yozilgan, bilmayman, Beri bir balo deb yozilgan. Aytishga uyalaman-da endi ovsin. Ha, kanu romantik degan losyonidan oldim. Voy, bu ham rosa zo'r ovsin. Ha. Hidlar kelib tursin deb intim vazelin olib oldim. Ovsin. Ha, zo'ridan oldim. Bir ishdan charchab keladilar, rosa charchadim deyaveradilar. Massaj qilib qo'yay deb massajning масло laridan ham oldim ovsin. Tez ovsin, yana bir ikkita narsam qolib ketibdi. Bularni ham ayting. Feromon degani bor ekan. O'zi qayerdandir olib keltirar ekan. Rosa o'zi anaqa feromonidan foyda qilmayman deydi, savobga ishlayman deydi. Endi bilmadim o'zi, lekin hidi rosa zo'r. Ikki marta oldim, maza qilib ishlatyapman. Ha, xuddi o'shanisidan oldim yana. Keyin anu shu Muhammadni tuqqandan keyin etim betim qoraydi, shunga bitta anu krem olib oldim. Ko'nglim toza olsin, sizga berishim kerak o'zi shu kremni. Keyin anu lubrikant degani bor ekan, Lovikis. O'zidan so'rasangiz подробный tushuntiradi. Ha, bo'pti, kelinglar olsin, mayli. Ha, shularni oldim, ovsinjon. Ha, bo'ldi, kelinglar, kutamiz, a. Mayli, xo'p, sog' bo'ling, ojon adajongilarni so'rab qo'ying. Bo'pti, xo'p, asalim. Ay, mazza qildim. Endi o'rtoqlarimni gruppasiga tashlayman. Bir ulardan ham suyunchi oling. Ovsinimni ichi yonadigan bo'ldi-da. Ajab qildim.